Bitta narsadan ozgina xafaman, jigarlarim. Kommentinglarga hammanglarga yozib chiqsam, hammanglarga deb, ya'ni. Lekin UZBga donat to'xtatmasdan qilsam, lekin men bu akkauntga ozgina поддержка kam bo'lyapti, jigarlarim. Вот, mana battle boshlandi, уже endi 63 КПП yig'ildi xolos. Biza har kuniga yo'q deganda 1 million bu akkauntga ПП yig'ishimiz kerak. Ya'ni уже 24 soat bo'ldi, biz 24 soat ichida 63 КПП yig'imiz xolos, jigarlarim. Video roliklarimiz juda ham chiroyli rekomendatsiyaga chiqyapti, lekin sizlar ozgina kirib ПП tashlashga ozgina жалко qilyapsizlar. Sizlar поддержка da bo'linglar, man ham sizlar uchun от души, от души yaxshiliklarni qilib, РП, MRP yo'q, и так далее. Максимальный поддержка da bo'laman. UZBga donatlarni qilib, dunyolarga olib chiqamiz o'rtoqlar. Shuni akkauntga kirganda, shundoq kolleksiyaga kirganda bundoq hurmat qilib yuborsin, jinni bo'lib qolsin, shundoq ko'rib, jigarlarim. Mana shunaqa qilib beraman. Sizlar shu PPlardan bosib turinglar. Kelinglar, man PP sotib olmay, sizlar shu PPlardan 2-3 k bo'ladimi, 10 k bo'ladimi, 50 k bo'ladimi, farqi yo'q. Mana shu shundoq kiramiz, tas tas tas, tekinlik курочка lardan yig'ilgan PPlardan bosib qo'ysak, inshaalloh man open case yana boshlayman. Demak, hammalarga assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan Goash Nurik. Bugungi video roligimizda har doimgidek so'kinmasdan bo'ladi. Va biza 21 700 UC ga yangi kelgan ultimate'ni sizlar bilan birgalikda ochamiz. Videoni boshlashdan oldin обязательно bir donada like va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin, jigarlarim. Xudo xohlasa, 30 k bo'lishimizga ham ozgina qoldi. O'tgan safar obuna bo'lishi, like bosish, komment yozish yondiraveribsizlar. Xuddi shunaqa bitta kutaman va hammanglarga yana kim komment yozsa, ответ bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Obuna bo'lganlar komment borgan bo'lsa, ответ, qo'ng'iroqchani bizga yoqib qo'yinglar. Men ko'p gapirib o'tirmasdan video rolikni boshladim. Jigarlarim, UZB nomerini PPga Honor full qilishimni kutib olsizlar ko'pchiliginglar. Kommentariyalarni o'qidim. Aka, UZBga Honor full qiling, 100 ming UCga Mythic Force oching degan deylar. Mana gapim ham rost ekan. Mana birinchi, ikkinchi o'ntalikda уже bitta самоцветка oldik. Xullas, gapi yo'q, okey, man qilaman. Lekin bizga ham ozgina поддержка kerak, o'rtoqlar. Agarda sizlarga 100 yili yoki mana bunaqa kristal, kristal, prime pluslar kerak bo'lsa, вот mana tepada turibdi Nurik 100 ga aloqa chiqsanglar, undan ortayotgan foydalarga biz UZBga donat qilamiz, jigarlarim. O'shaning uchun xarid qilib turinglar, chunki bizada reklama anaqamiz yo'q. Biza kontent UZBni topib olib chiqqanimiz uchun kelib turib kimdir bizga 50 million, 1 million dollar pul berib qo'ymaydi, ming so'm pul ham berib qo'ymaydi. Букмекерский larni reklama qilmaymiz, sizlarga ziyon bo'q bilaman, buni o'ntini qaranglar. Sizlarga zarar tegmasin, ziyon qilmay, zarar yetkazmanglar obunachilarimga deb. Shuning uchun biz ham букмекерский ni tiqmaymiz kontentlarimizga. Xo'p, kelinglar, biza taktikani vektor qilib olamiz. Xo'p, запись уже yonyapti, yo'qmi? Да, ketyapti. Bu akkauntni hozir 21 ming UC ga, o'rtoqlar, full qilishimiz kerak. Ikkita tomonini ko'ramiz, qani Nurik UC ni omadlari qanaqa ekan. Hozir Timbolani Cyber Wake'mi anaqa kelgan haligi. Eng old set. O'shaning uchun, jigarlarim, maksimalni kirib UZBga PPLdan bosib qo'yinglar. UClar kerak bo'lsa, mana Nurik UCdan xarid qilib tursanglar, voy, mana buni qaranglar. Voy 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 voy. Taktikalarimizda o'zi beryapti-yu, taktikalarda. Yana bitta beryapti. Xullas, mana shunaqa open case'dan chiqayotgan 10 UC, 10 UC larga aylantirayotgan PPlar bo'lsa, jigarlarni tashlab qo'yinglar. UC lar kerak bo'lsa, xarid qilib turinglar. Xullas, mayli. U bo'ldi, bu bo'ldi, lekin open case chiroyli bo'ldi, bildinglarmi, jigarlarim? Open case YouTube'dagi mana bu UZBga oxirgi vaqtda chiqayotgan open case'larimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Biling. Editchilar, man lekin editchilarni ko'rmayapman shu kunda. Editchilarni umuman ko'rmayapman. UZB haqida umuman editlarni ko'rmayapman. Jigarlarim, dunyoda yagona bo'lgan akkaunt bu. Edit yoraveringlar, просто так rek yoraveradi bu akkaunt ham, ishonaveringlar. Mana Muxtorovlar bor. Yana kim? Nurik bor, mana shu doim mana shu UZB haqida video qilib chiqadida. Videolar doim topdi yuradi. И Instagramda meni отметка qilib qo'ysanglar, editinglar чётко chiqqan bo'lsa, o'zim istoriyaga qo'yib, bittadan chiroyli anaqa qilib beraman. Reklama qilib beraman. Voy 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 voy. Kristaldan chiqishini qaranglar, o'rtoqlar. 7 ta, bag'dan 9 ta уже bu bo'pti. O, material ham oldik. Material ham tayyor. Vektor ham berib yubora qoling. Shuncha endi. Totoy, totoy, totoy. Bermayapti. Erkalasak ham bermayapti. Jon PUBG jon. 1 2 3. Qani bitta o'ntalikda vektor. Qani Xprush. Boshladi. Xo'sh. Taktikanga ham may. Bitta UC ni bosamiz, orqa qaytamiz, bitta bosamiz, отказ, отказ. Bitta 60 UC. Endi ikkita пропуск bilan 60 UC. 2. Qani bitta Vector yo Ultimate bermasangiz вообще uyat bo'ladi. Qani? Qani? Manu taktikani qarani, блядь! Yo'q, блядь! Mana нахуй taktika. Ultimate olindi. Вот это Nurik taktika. Вот это Nurik taktika o'rtoqlar. Вот. Ikkita berib yuboraqol. Ikkita. Bila, под заказ ikkita berganingda zo'r bo'lardi. Ultimate olindi samiglar. Nurik UC'ni ko'ra olsa, mana shu Ultimate'ga ham agar UC kerak bo'lsa, Nurik UC'ga aloqa chiqinglar jigarlarim. Mana shunaqa Ultimate'ni tushirib olasizlar. O'zi qarab turinglar, Vectorni ham tushirib olamiz inshaalloh. Ana Vector. Voy, bu Xprush. Kelinglar, garantlarni olaydi. Vida la vida lo karusel. Ultimate kel. Ultimate kel. Bitta hisoblab olay. Xo'p, ba'da 200 ta qilib qo'yaylik, bo'pti mayli. Oh, billat. 189 ta bo'pti. Oo, mana bu kristallarni qaranglar, yomon beryapti, boru jigarlarim, yomon beribdi. Gap yo'q lekin. Yana bitta kristal berib olsami? Jinni bo'lib qolardim, boru, jinni bo'lib qolardim. Shuni bumagaga o'zim bosib yuborardim. Hisoblaymiz. Buni full qilamiz. Xo'p, 1 6 9 9 11 12 13 14 15 16 17 17 17 ga 3 23 23 ga 3 26 ta moneta kerak ekan bizga. Bola ikkita tomonni full qilish uchun. Ha, biz hali ana qilmasak ham bo'lar ekan. Ko'p xursand bo'lmasak ham bo'lar ekan. No, lekin bu berorish ham mumkin. Hech nima deb bo'lmaydi. Ha, yo'q, o'zingni xursand qilma. Nurik uni berib oladi deb 23 ta material chiqaza olaman deb o'ylamagaysan. Jinni bo'lmagin unaqa. Jinni ham unaqa fikrlamaydi. Unaqa o'ylamagin. Bermaydi senga. Вот. Ko'rdinglarmi, уже mana 2100 ga bitta monetam olmadik. Ha, bering endi ozgina erkalar. Boshqa chiqish, boshimizga chiqishinglar kerak. Ikkita. Ha, qisprosh. Bo'pti, хотя бы Vector ber, bo'ldi. 3 ta moneta cho'ntagimizga qoladi. Хотя бы Vector. Mana uni qaranglar, под заказ, voy, под заказ faqat. Вот, вот это да. Блядь, под заказ chiqyapti-yu bular hammasi. Agar ultimate berib olsa nima bo'ladi? 5 ta RP qo'yaman agar katta ultimate bersa, kommentariyaga shuni ID'ni yozib ketsa, keyingi videoda 5 ta RP. Agar ultimate bersa. Faqat под заказ berdi-ya. Ko'ryapsizlarmi o'rtoqlar? Agarda sizlar примерно 30 ming, 40 ming UC'lik open case qilmoqchi bo'lsanglar, Nurik UC'ga aloqa chiqinglar, aka open case'ga sizga bermoqchiman desanglar, UC'ni o'zi narxidan beraman va menga akkauntinglarni open case'ga bersanglar, mana shunaqa chiroyli open case'ni qilib YouTube'ga qo'yib beraman akkauntinglarni. Faqat 30-40 ming UC bo'lishi kerak. Beringlar, mazza qilib YouTube'ga chiqasizlar, jigarlarim. Qani, mana shu yerdan ham bitta o'zi mana qilib olamiz. Nima derdi? Samosvetga inshaalloh. Qani berib yubora qoling, jigar. Bitta samosvetga bering. Shuncha UC'ni ochdim. Haromxo'r, haromxo'r. Bermadi. 21 ming UC'ga o'rtoqlar biza 16 ta qildik. Xo'sh, qani ketdi. Mana buni qaranglar. Full. Full. Buni olamiz. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Kelinglar, men mana shu yerda bitta ideya qilaman. Taktika qilaman. Bizning akkauntga ko'proq plyus olish uchun buni o'zlari ham keyin ochib oladi-da. Bundoq qilib, Mana buni bitta olib qo'yaylik. Ko'proq kolleksiya levelini ko'taramiz, ko'proq. Bular keyin yana ochganlarda qo'shib-qo'shib mana bularni ocha oladilar. Biz sizlarga qiziq bo'lgan anaqani olib beraylik-da. Kelinglar, buni ham tushirib qo'yamiz. Bu ham baribir oladilar. Xo'p. Ko'rdinglar, ikkita tomonni ham mana почти full qildik. Ikkita tomonni ham. Yangi ultimatelar, kelinglar, yangi ultimate'ni bitta vektor bilan ushatib ko'ramiz. И bu haligina qanaqadir jest yo'qmi? Qanaqadir truvi. И bu truvi yo'q ekan. Bir необычный truvi yo'q ekan, bilay qilmabdi-da. O'zabek olmayman. Truvi bo'lganda olardim. Необычный qanaqadir yonib turganda, boshqa qilganda. Xo'sh. Vektorni endi kuchaytirish kerak, o'rtoqlar. Vektorni full qilamiz. Mana bu скидка da ekan, jigarlarim. 1 2, oy, maza ham qilaman-da. 93 qog'oz qoldi. 3. Kilchatni ko'raylik 3. Voy, bila kilchatlar ham yomon ekan. Katta-yu bu. 4 5 6. Vay vay vay, kolleksiyamiz ham yomon ko'tarildi ya. 7. Bu yomon ko'tarilar ekan. Оружие ni full qilsa. Oztaka bir 1 million UC solib hamma оружие larni ko'tarib chiqaylik. Okam 1 million UC solib, mana kolleksiyani qarang, yomon ko'tarilib. Boy qaragan 38 ming edi. 39 ming. Hadi mana 93 ham bo'lar ekan kolleksiyamiz, jigarlarim. Sezon, o, max qilamiz. Использовать сейчас, qani? Давай bu. Xo'p. Xullas o'rtoqlar, shuni hozir kiramiz. UZB mana 1 minut vaqtinglarni ayamanglar mana shu akkauntimiz uchun. PP. Bila bitta yillik tushmadi, tushganda bosib yuborardim. Mana kiramiz o'rtoqlar, mana. Manga o'xshab bormi mana mard insonlar bormi mana O'zbekiston uchun ko'nglidan chiqazib hammasini demayman, xohlasanglar hammasini, xohlasanglar ko'nglinglardan chiqazib mana bitta deysizlarmi mana. Mana undan mana 6 ta bor ekan. Kelinglar, biz buni 3 tasini rozi bo'lsinlar hozir aka. Mana mana shunaqa qilib, mana mana bunday qilib 10 ta qo'rsak ham ko'rinmas ekan. Bundoq qilib turib, mana 50 ta qoldirib qo'ydik. Bundan 8 ta, 8 ta kamlarga tegmamiz. Mana bundan 55 ta ekan. Bundan ham no 20 tani bosib olsa hech kim bilmaydi. Ну baribir olsa kerak aytib mana bilinmaydi demoqchiman. Xo'p, xullas, o'rtoqlar, mana men ko'nglimdan chiqazib UZBga maksimalni PPlardan bosdim, mana 21 k ni hozir O'zbekiston uchun ayamanman. Sizlar ham kirib shunaqa 20 k, 10 k, 15 k, 5 k, 4 k kim nechkani ayamasa, ishoninglar, mana bunaqa кейсidan bilan PPni ham возврат qilib bersa, maza qilasizlar, jigarlarim. Bosmaysizlar, mana shu topga 5 talikka kirib olib. Onasini yemisin. Bosinglar jigarlarim, mana bunaqa кейсini olib PP возврат bo'lib 50 kali 50 kalilar tushib qoladi. Biz maksimalni birlashishimiz kerak, O'zbekistonni dunyolarga taniltirib qo'yishimiz kerak oilam. Maksimalniy поддержка mandan kontent sizlar uchun. Rahmat hammaga.